Assalomu alaykum. Mudofa uz sayti orqali uzatilgan eng muhim xabarlarning qisqacha tafsiloti bilan tanishing. Namangan viloyati mudofa ishlari bo'limi qoshidagi chaqiriluvchilarni harbiy texnik mutaxassisliklar bo'yicha tayyorlash markazida yoshlar uchun 7 kunlik o'quv yig'ini tashkil etildi. O'quv yig'inining 1-bosqichida viloyatning Chust, Pop, Uychi, Uchqo'rg'on, Chortoq, Mingbuloq hamda Yangiqo'rg'on tumani yoshlari ishtirok etmoqda. Farg'ona shahrida joylashgan prezident maktabida mudofa vaziri o'rinbosari polkovnik Hamdam Qarshiyev ishtirokida rahbar va yoshlar uchrashuvi tashkil etildi. Ushbu tadbirda prezident maktabining o'quvchilari hamda o'qituvchilari Farg'ona Tibrbeklar maktabi kursantlari ishtirok etdi. Mudofa vazirligiga qarashli Toshkent garnizonida joylashgan harbiy qism harbiy xizmatchilari davlat va jamoat tashkilotlari bilan hamkorlikda Toshkent tumanidagi 11-chi umumta'lim maktabda harbiy vatanparvarlik festivali o'tkazishdi. Festival davomida buyuk bobokalonlarimizning qahramonliklari, jang san'ati, jasorati va vatanparvarligi aks ettirilgan tematik sinflar maktab o'quvchilari uchun foydalanishga topshirildi. Shimoli g'arbiy harbiy okrug boshqaruv apparati hamda uning bo'ysunuvidagi harbiy qism va muassasalarining bir guruh mas'ul ofitserlari Chirchiq poligoni hududida joylashgan Mudofa vazirligining modellashtirish va simulyatsiya dala o'quv markazida kompyuter qo'mondonlik shtab o'quvida ishtirok etmoqda. Yoshlarni harbiy kasbga yo'naltirish hamda O'zbekiston Respublikasi Qurolli kuchlarining yaratilishi va rivojlanish tarixi bilan tanishtirish maqsadida Termiz va Jizzax garnizonidagi harbiy qismlarda hamda Qurolli kuchlar kichik mutaxassislar tayyorlash markazida ochiq eshiklar kuni bo'lib o'tdi. Joylarda o'tkazilayotgan keng qamrovli harbiy vatanparvarlik tadbirlari, xususan yoshlar festivallari ertamiz egalarining qalbida milliy ruh, ona vatanga mehr va sadoqat tuyg'ularini mustahkamlamoqda. Shuningdek, bu kabi tadbirlar orqali yurt mudofaasi ishonchli qo'llarda ekanini o'z ko'zi bilan ko'rgan, qurolli kuchlar qudratini yaqindan his qilgan o'g'il-qizlarimizning ertangi kunga bo'lgan ishonchi ham ortib bormoqda. O'zbekiston armiyasida amalga oshirilayotgan bugungi islohotlar va yangiliklar bilan Mudofa vazirligi rasmiy veb-sayti hamda ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalari orqali batafsil tanishib boring. Armiya kundaligi qisqa, tezkor va siz uchun foydali.